Tanıgan va tanımaganlarga yana eslatish bo'ladi. Brand bu ishonch. Ozodbek Nazarbekov bu brand, Zafar Qoshimov bu brand. Hachu boshqa, magu boshqa-da. Kutilgan va kutilmagan, ko'ngil to'lgan, hamma natijalardan ko'nglim to'lgan. Begzod Esonov, Mountain. Men ishonaman. Tanıgan va tanımaganlarga yana eslatish bo'ladi. Hasan aka Mamasaidov nomi bilan bog'liq bo'lgan kompaniyalar 1997-yildan boshlab Office Market biznes brendiga asos solganmiz. 25 yillik tajribaga ega bo'lgan oilaviy biznesning asoschilaridan biri bo'lsa. Brand bu ishonch. Logodan brand kechadigan ko'rsatuvlarimizni vaqtida batafsil kamida 2-3 soatmi yoki 5-6 soat suhbat qilganmiz, lekin bitta so'z bilan aytganda brand bugun palonchi inson brand deymiz. Ozodbek Nazarbekov bu brand, Zafar Qoshimov bu brand, Murod Nazarov brand, palonchi pistonchi yoki Steve Jobs bu brand, Apple bu brand degandik. Insonlar ishonch. Bo'ldi, Apple desa bo'ldi, o'z-o'zini hali dokazat qilib qo'ygan. Shuning uchun ishonchi toma yig'ilgan mehnatni natijasi brandga keladi. Bu degani shu Begzod Esonov Mountain men ishonaman va uni do'stlarimga tavsiya qilaman desam bu ishonch. Brendni orqasida qilingan mehnat va tinimsiz xato qilmasdan shu mehnatni yangi pog'onaga olib chiqish brendni mustahkamlashiga bo'lgan xatti-harakatlar. Bugun mana syomkada birinchi marta sizga intervyu berishim, lekin biz siz bilan birinchi kelganingiz 2 yildan oshdi menimcha. 3 yil bo'lmasa kerak. In fact, birinchi tadbirga siz kelganingiz esimda, mani esimda emasdir, lekin birinchi o'tirib choy ichganimiz yo esimda bordir, yo esimda yo'qdir, lekin birinchi marta o'tirib, birinchi marta gaplashib, yo price list, yo katalog, yo landing page, shunda yo bir mountain ko'rdim, o'x dedim. Rebaka vidit izdalika. Uni didi, uni minimalizmi, uni boshqasida nima bor ekan? Hachu boshqa, magu boshqa-da. Magu bor ekan dedim-da. Bo'ldi, hard skills'ini, portfolyosini, o'zini vizitkasini misolda, bloknotini misolda, u yoki bu qilgan ishlarini misolda ko'rsatdi. Bizga xizmatda desa bo'ldi, bizani mana ishlarimizga bir yelkadosh bo'linglar. Bir xizmatlar bo'lsa qilinglar dedik, undan keyin ishdan ish, hamkorlikdan hamkorlik qancha ketdi. Lekin o'sha 80% xatti-harakat edi, 20% natija uchun ishlaganda qo'lda siltamaganinglarni, shashtiyla qaytmaganinglarni tilda ham, dilda ham, amalda ham, qadriyatda ham, odobda ham, hurmatda ham, izzatda ham. Biz kimlargadir bismillohir rohmanir rohim deb xayrli ishlarga samimiy mehr berganmiz. Bularni misolda, boshqa insonlarni misolda qaytyapti derdik-da. Kutilgan va kutilmagan, ko'ngil to'lgan, hamma natijalardan ko'nglim to'lgan. Chunki egzot bor. Jon aka, sizniki bo'lsa qanaqa qilardi deyman, tamom. Men bundan ko'nglim to'lmadi, bundan ko'nglim to'lmadi degan narsa menda shaxsan yo'q. To'g'ri, xodimlarimiz kalibri boshqa, ulini boshqa, tezini noto'g'ri qo'ygan bo'lishi mumkin. Zadachani noto'g'ri tushuntirgan bo'lishi mumkin, yana kutublari boshqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Men Zoominidan xabarim yo'q. Lekin Edonda ham qilgan ishingizdan bitta qilib aytaman, ko'nglim to'lgan. Infaktiga qilgan xizmatingizdan ham ko'nglim to'lgan. Saytimiz bobida Dexter Styling rebranding bobida, Mountain nima bobida? To'g'risida mana shu insonni o'zining tajribasidan kelgan taklifini tanladik. Shu kecha kunduz shu taklif bordi. Edonda esida biz oldingi boshqa odam bilan ishlaganmiz, o'sha boshqa tezimizdan kelib chiqib, odam aytganimizni qilib bergan. Siz mana bunday emas, mana bunaqa uni chekap qilib berdingiz, audit qilib berdingiz, restylingga ruxsat bersangiz dedingiz. Joningiz sog' bo'lsin dedik, restyling qildik. Albatta, boydan beri shuni tavsiya qilaman. Ochidan-ochiq ham tavsiya qilaman. Biz ishladik, biz baraka topdik. Mountain jamoasi bilan ishlash qulay. Mountain jamoasi o'zini ishini ustasi. Doktorga borib analiz topshirsangiz, to'g'ri chekap qilib, to'g'ri tavsiya qilib, ixlos bilan borsangiz, bir zalga borib nima qilishim bilmayman, lekin nimadir qilishim kerak desangiz, o'zimda vazningizni o'lchaydi, boshqa qiladi, sizga tavsiya beradi. Yoki yangi restoranga borsangiz, nimani tavsiya qilasiz desangiz, nimani yaxshi ko'rasiz deb chiroyli savollar beradi, to'g'ri bo'lsa to'g'ri tavsiya qiladi, balo bo'lsa balo tavsiya qiladi.
go'sht bo'lsa go'sht tavsiya qiladi, dieta bo'lsa dietani tavsiya qilganda bular o'zining sohasi mutaxassisi albatta tavsiya qiladi. Sizga kerakligi aniq. Qilgan bo'lsangiz ham, qilmagan bo'lsangiz ham. Avtoim bilan bo'lsa ham, boshqa bilan bo'lsa ham aniq ishlashingiz. Lekin bu ko'rsatuv sabab. Hasan aka, imni mana shu joyini kesilgan sabab. Nima qilishim kerak ekan desanglar, mavtinga bir rezotlarni Facebook, Telegram, Instagram, YouTube, TikTok veb sayti kanalda ma'lumot qilinglar. Bekzodjon, mana shu ko'rsatuv haqqi hurmati bir choy ichiluvka. Vaqtingiz bormi aka desanglar, bemalol mana shu infaktiga kelganda. Bizlar loyihaga xizmat qilgan, bizlar loyiha rivojiga juda katta hissa qo'shgan yigitlar va biladi, siz sizga nima kerakligingiz bilmasangiz ham, ular sizga nima kerakligini ham ko'rsatib beradi, tushuntiradi va pulini olsa mehnat uchun oladi va halollab oladi. Pul qiymat, kimgadir 100 so'm qimmat, kimgadir 1000 so'm ham ko'taradi. Har bitta mahsulotni, har bitta xizmatni o'zining qiymati bor, o'zining narxi bor. Pulga bergan pulingiz o'zingiz bilan ketadi, xudo xolisa. Biz ishlagan inson sifatida, qadriyatli inson sifatida, noto'g'ri yolg'on va'dani berib, yolg'on kusuvlarni qilmaydigan odam sifatida bilan tavsiya qilamiz. Sizlarga ham azm qilsa, sizlarga ham kimgadir nimandir berganda kutuvlarni to'g'ri qilish kerak. 10 million pulga 100 millionlik va'dani berib qo'yadigan yoshlarimiz bor. Yoki 100 millionlik qiladigan ishingiz bor. Xolisingiz mana 1 millionlik mana bundan ko'ring. Bundan ko'ring. Ozish kerak 16 kilo, lekin bir kunda xohlasangiz ham 8 soat sport zaliga borsangiz oz olmaysiz. Haftada bir martadan, ikki martadan, uch martadan boshlaysiz. Kunda bitib-tibdan boshlanadi. Lekin kunda kelish narxi muncha. Qanaqa narxi muncha? Bir oylik, bir kunlik, bir yillik. Lekin doimiy ravishda sport bilan shug'ullaning, doimiy ravishda pranayama pitani qiling deganda, doimiy ravishda SMM har kim qilish kerak. SMM har kun qilish kerak. Bir marta qilib yopiladigan loyiha emas. Bir marta divanni olishi mumkin. Lekin joyida turish uchun Alisiyaga o'xshab SMMni marketing byudjetingizga qo'yishingiz kerak. Bugun net kontaktda, net kontraktda. Kontaktni har kun qilish kerak, kontaktni har kim qilish kerak.